Barchaga salom bolalar, sizlar bilan bugun men Zikos. Bugun men qishloqqa ko'chib keldim. Qishloqda amakim yubordi. Qishloqqa ham 10 kun nima qilchi, qishloqda sen o'zi o'zgarasan dedilar. Qishloqqa ham ko'chib keldim. Afsuski, kompyuterim shaharda qolib ketdi. Bitta telefonim bilan o'zim keldim. Xullas, har doimgidek men videolarda ko'rganimda har doim men bunaqa narsa bilan man bitga borishardi. Man bunaqa ega borishardi. Demak, men ham shuni chopishim kerak. Bu o'zi chopilgan shekilli. Mayli, men turamiz. Nima qilib hech narsa qilmaydi. Okey, okey. Telefonimiz joyida turaversin. Sen meni nima uyimga kuzatyosan? Men seni kechqurun o'ldirmoqchiman. Hazillashma. Nimaga urasan? Ha, yo'qol. Iya, xohlaganimda uraman men seni. Ha, ha, ha. Ko'ramiz hali, kechqurun men seni baribir o'ldiraman. O'ldirsang o'ldiraver, men sendan qo'rqmayman. Salom qishloqlar. Ha, biz qishloqning berganlarimiz. Bilmaysanmi? Biz bezorimiz axir. Menga bezormisan, bezor emasmisan, menga farqi yo'q. Iya, shoshma, shoshma. Bor, yo'qol. Men bilan nima baqirishyapti? Nima baqiryapsizlar? Eshitmadingmi? Televizorda aytdi-yu. Zombi apokalipsis boshlanar ekan. Zombi apokalipsis faqatgina televizorlarda bo'ladi. Ha, zombi apokalipsismish. Birovning ustidan kulish yaxshi emas. Salom. Hoppa, merni oldiga kiraychi. Mer. Kirsam bo'ladimi? Ha, kiraver. Salom. Salom. Mer, salom. Salom. Menga birorta ish beryapsizmi? Agarot senga. Agarot menga to'g'ri. Agarot menga to'g'ri, lekin haligi agarot nima chopilib qolgan ekan-ku. U o'zi sendan oldin bitta odam kelgan va yana ketib qoldi. Xullas, u seniki o'zi chopib ketgan, lekin sen o'shani qilaverasan. O'sib. Xo'p. Hoppa. Shunda ketdim men. Telefonimni o'ynab o'tirib turaman. Telefonim qani meni? Hoppa, sandiqdan telefon olaman. Ana. Hop, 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 Minecraftga kiramiz. O ana kirdi. Oh, oy, oy. Necha? Kechqurun tushib ketibdimi? Kechqurun tushib ketibdimi? Mayli. Voy. O, qishloqi. Ho. Nima yana meni uyimni mo'ralab o'tiribsan? Eshitmaysanmi? Men seni o'ldirmoqchiman axir. Meni o'ldirmoqchiman, o'ldirmoqchiman demagin. Bir urib seni daryoga ko'mizdirib yuboraman, shundaymi? Mayli. Endi uxladim. Men qayerdaman? Ha, sen kimsan? Ha? Ha, esingdami? Sen uyni poylab turgan edim. Ha, uyni poylab turgan eding. Shunchalik o'zgarib ketdingmi? Ha? Bilmaysanmi? Men kechqurun har doim shunday bo'lib, qish jitillarni yeyman. A, netalarni yeysan? Yo'q, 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 yo'q. Lekin men shunday deyishingni bilib, o'zimni tapanchamni olib kelganman. Hali qo'lingni ko'tar. Ah, ah, yo'q, meni kechir, meni kechir, boshqa hech narsa qilmayman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ha, endi men ham seni kechirmayman. Yo'q, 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 bo'ldi. Ikkita otdi, yetadi. Ah, ah, yo'q. Ay, bunaring ketmaydi. Yo'q, shuncha qishloqlarning jasadlari. Shuncha qishloq o'lib ketdi.